Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlarga fotobanklar orqali pul topish, ya'ni rasmlarni sotish orqali pul topish haqida qisqacha qo'limizdan kelgancha ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman. Avvalambor fotobank nimaligi haqida umumiy tushunchaga kelib olamiz. Fotobank bu siz rasmlaringizni sotadigan bir servis desa ham bo'ladi. Ya'ni siz u yerga o'zingizni avtorski rasmlaringizni joylaysiz. Tabiat bo'ladimi yoki bo'lmasam qandaydir personal rasm bo'ladimi? Shuni joylaysiz, o'sha orqali siz pul ishlashingiz mumkin. Ya'ni o'rtada fotobank servisi o'ziga protsentini oladi va sizga qolganini beradi. Eng mashhur fotobanklardan 3tadan 5tagacha men sizlarga keltirib qancha topish mumkin, qancha beradi sizga, qancha to'laydi, qanaqa ichki testlari bo'ladi, shular haqida ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman. Asosiy 3ta test bo'ladi sizlar uchun, ya'ni rasmlaringizni o'sha servis qabul qilib va sotuvga qo'yish uchun 3ta talabni bajarishingiz kerak. Birinchi bo'lib albatta kachistimi. O'zingiz yuklayotgan rasmingiz 4 megapikseldan kattaroq bo'lishi kerak, ya'ni olayotgan rasmingiz 800x400 dan katta bo'lishi kerak. Ikkinchisi albatta avtorski prava bo'lishi kerak, ya'ni misol uchun siz Toshkent minorasini rasmga olayotgan bo'lsangiz, Toshkent minorasini boshqa odam qo'ygan bo'lishi kerak emas yoki umumiy ko'rinishi bir xil bo'lib qolishi kerak emas. Va albatta uchinchi talabi bu o'sha o'zingiz joylayotgan rasm opisaniga to'g'ri kelishi kerak, ya'ni rasmning tagida opisaniga yozasizlar. Bu Chorvoq deb yozib qo'yasizlar yoki bu Toshkent minorasi deb yozgan bo'lsangiz, rasmda ham Toshkent minorasi yoki Chorvoq bo'lishi kerak. Tepada boshqa opisaniya, rasmda boshqa narsa bo'lsa ham, fotobank sizning rasmingizni o'tkazmaydi. Va albatta, bu saytlarning ko'pchiligi Amerikaniki bo'lgani uchun pul to'lash tizimi PayPal yoki Skilla foydalanishadi. Ba'zi birlarida Yandex ham mavjud. Aytib o'tganimizdek, eng kam oladigan kachistasi 4 megapiksel bo'lganligi uchun hozirgi kunda har bitta telefonga ham olingan rasmlarni fotobankka joylasangiz bo'ladi, ya'ni professional fotoapparatingiz bo'lmasa, siz bemalol yaxshiroq telefoningiz bo'ladigan bo'lsa, rasmga olib, kachistasi yaxshi bo'lsa, agar bemalol fotobankda o'zingizga profil ochib, joylab borishingiz mumkin bo'ladi. Yana ko'pchilikda bo'ladigan muammo, agar siz rasm joylayotganingizda boshqa rasmga o'xshab qoladigan bo'lsa, uni oddiy yo'li, ya'ni oyna orqali aksini teskari qilish, ya'ni inson agar chap tarafga qarab turgan bo'lsa, shuni o'ng tarafga qaradigan qilib Photoshopda bemalol aylantirib olsangiz bo'ladi. Yana bir talablardan bittasi, olayotgan rasmingizda hech qanaqa brend bo'lishi kerak emas. Bularga misol Cola bo'ladimi, Nike bo'ladimi, Adidas bo'ladimi, qo'yayotgan yoki olgan rasmingizda hech qanaqa brendda rasm bo'lmasligi kerak. Birinchi sizlarga maslahat beradigan saytimiz bu Dreamstime sayti. Dreamstime saytida bemalol o'zingizga profil ochib, agar rasm joylab sotmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, eng kamida 0.35 dollardan 1.5 dollargacha to'laydi pul. Bu bitta rasm uchun to'lanadigan pul va eng ko'p olib chiqib ketsa bo'ladigan puliz 100 dollar. 100 dollar bo'lguncha pulingizni o'tdan olib chiqib keta olmaysiz. Pulni olib chiqish yo'llari bu PayPal va Payoneer orqali olib chiqsangiz bo'ladi. Yana bir narsani eslatib o'tmoqchiman. Rasmlaringizni joylayotganingizda siz topayotgan pulingiz qanaqa litsenziya orqali sizning rasmingizni sotib olishga ham bog'liq. Ya'ni oddiy misol 3 xil litsenziya bo'ladi. Birinchisi oddiy ishlatish uchun o'zim ishlatmoqchi bo'lsam, agar sizning saytingizni sizning rasmingizni ishlatmoqchi bo'lsam, 0.2 dollar, 0.3 dollargacha sizga to'laydi pul. Agarda men sizning rasmingizni sotmoqchi bo'lsam, bu o'rtacha litsenziya hisoblanadi, ya'ni sayti rasmingizni xohlaganingizcha sotaverasiz. Uni narxi 0.8 dollardan 3 dollargacha bo'ladi. Agar menga sarang rasmingiz yoqqan bo'lsa, butunlayligicha sizning rasmingizni sotmoqchi bo'lsam, ya'ni fotobankka qo'ygan rasmingizni boshqa hech kimga sota olmaysiz, faqat menga sotadigan bo'lsangiz, buni narxi minimal 25 dollardan 500 dollargacha bo'lishi mumkin. Ya'ni misol uchun menga shu tabiat haqidagi olingan rasmingiz yoqqan bo'lsa, boshqa hech kimda buni ko'rgim kelmayotgan bo'lsa va faqat mana saytimda bu rasm bo'lishini xohlasam, sizdan
Ben rasmi sotib olaman, bo'ldi. Shu bilan sizning rasmiy sifati bankdan olib tashlanadi. Sizga o'sha kelishilgan pul olinadi. Keyingi misol qilib aytadigan saytimiz sizlarga AM sayti. Bu ham mashhur fotobanklardan hisoblanib, bu yerda ham bemalol o'zingizlarni rasmiylarni sotib pul topishingiz bo'ladi. Bu yerda eng kamida $2 $10 pul to'laydi har bitta rasm uchun va bu yerda pulni olib chiqib ketish eng kamida $10, ya'ni shotingizda $10 bo'lgandan keyin olib chiqib keta olasiz va pulni olib chiqib ketish yo'li bitta PayPal hisoblanadi. Navbatdagi sizga misol keltirmoqchi bo'lgan saytimiz bu Jahon bozorida adashmasam 1-o'rinda turadigan sayt, ya'ni Shutterstock sayti. Shutterstock saytini ko'pchiligingiz ushbu vodiniy znak orqali ham ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Vodiniy znak bu rasm ustidagi o'zining avtorski pravasi yopishtirilgan narsa desa ham bo'ladi. Endi bu yerda qancha topsa bo'ladi? Bu yerda siz rasmingizga $0.25 $3 pul to'lashadi. Ya'ni eng kamida $0.25, eng ko'pida $3 pul to'lashadi. Bu hozir sizlarga standart litsenziyada aytaman. Eng kamida $35 bu yerdan o'chib ketsangiz bo'ladi va albatta PayPal va Skrill kashloklaringizga bemalol pulni olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Sizlarga maslahat bermoqchi bo'lgan asosiy 3 saytim shulardan iborat edi. Agarda sizlarda ham foto yoki rasmlar orqali pul topish niyati paydo bo'lgan bo'lsa va qo'lingizda qanaqadir yaxshi smartfon bo'ladigan bo'lsa, bemalol o'zingiz rakurslarni to'g'rilab, qo'lingizdan kelgancha rasmlarni olib, bemalol sotsiz bo'ladi. Ya'ni shunchaki ko'chani rasmga olmasdan Toshkentning qanaqadir me'moriy yodgorliklari bo'ladimi, mehmonxonalar bo'ladimi yoki bo'lmaganda skverdagi Amir Temur haykali bo'ladimi, shularni ham rakursni to'g'ri olib, chiroyli qilib rasmga olib qo'yib, bemalol sotsangiz bo'ladi. Bu sohada o'zim ishlamaganligim uchun qo'ldan kelgancha sizlarga ma'lumot berishga qildik. Agarda qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol kommentda qoldirishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.